Assalomu alaykum qizlajon. Qalaysizlar, charchamay yuribsizlarmi? Sizlarni ko'p kuttirib qo'ymadim degan umiddaman. Bugun men sizlarga hamma yuzlarga to'g'ri keladigan maskani ko'rsatmoqchiman. Agar sizlarga interesli bo'lsa, ko'rishda davom etinglar. Mana hozir ko'rib turganingizdek, bizga jiltok kerak bo'ladi, tuxumni sarig'i. Kokonut masla, bu kokosovay masla. Mana kokosovay masla kerak bo'ladi. Azgincha asal. Shotchka qo'l bilan sursanglar ham bo'ladi, farqi yo'q. Har doimgidek men serumimni ishlataman maskadan keyin va nochnoy krem suraman ustidan. Mana уже hozir vaqt hozirgi vaqt kuz fasli bo'lgani uchun vlajnayshi dополнительный krem surish shart. Jiltokni ezg'ilab aralashtirib yuboramiz. Azgincha masla solamiz, kokosovi yog'. Mana shunda azgina bo'lishi kerak. Keyin asal solamiz. Asalni ham azgincha solish kerak. Ko'p emas. Mana shundoq bo'lishi kerak. Bu maska ajinlar uchun juda ham foydali maska bo'ladi. Ajinlarni yo'q qiladi. Birinchi martadan o'z foydasini ko'rsatadi. Albatta qilib ko'ringlar. Yuzingizni obязательно tozalab olishingiz kerak. Mana maskamiz. Endi surishni boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ko'zni mana bu yerga mamdoq qilib olib kelsangiz bo'ladi. Faqat mana bu yergacha tepagacha chiqarmanglar. Bu ajin yo'q qiladigan maska juda ham zo'r. Bittada o'zini funksiyasini ko'rsatadi, o'sha o'zini ishini ko'rsatadi. Men kosmetolog emasman, to'g'risi. Lekin bilganlarimni sizlarga ulashyapman. Obязательно mamdo tortish kerak tepaga qaratib. Keyin bu maskani surgandan keyin yotish kerak. Mana bunday qilib suyanib yotish kerak. Yuz osilib mamda turgan holatda yurmaslik kerak. Yuz naborot pastga osiladi. Yotsanglar yuz orqaga tortiladi-da. Shuning hisobiga yuz nima tortishadi mundo. Yuzni tortadi bu maska. Yuz osilishlariga ham juda ham yaxshi. Yuzni taranglashtirib beradi bu maska. Ko'proq suringlar. Sloy-sloy qilib o'zi jiltokni uncha yaxshi ko'rmayman, hidi neprijatniy bo'ladi, lekin men hozir kokosovay masla solganimga prijatniy bo'lib turibdi, hidi ham yo'q. Olivkovay masla solsanglar yaxshi bo'ladi, kokosovay maslani o'rniga. Menda endi olivkovay masla yo'qligi uchun kokosovay masla soldim. Men kokos yog'ini kundalik hayotda ham ishlataman. Tez pishadigan ovqatlarga kokosovay yog'ini ishlataman. Yog'ni juda ham kam solaman. Foydali bo'ladi organizm uchun, ham organizmni yosh qilib turadi. Tuxum qovurganda ham shu kokosovay maslada qovuraman. Или сливочный, o'sha сливочный nima deyiladi? Nima edi? Сливочный
Oh my god. Sivichni nima edi? Saryog. Oy. Tamam ketdi. Saryog. O'sha saryodan tuxum qovurib yeyman. Buni anaqa tuxumni sarig'ini ajratilgan holatda shunaqa maska tayyorlaysizlar. Ich yodimdan ko'tarilibdi. Hozir endi yotamiz. Mana shunday qilib yotish kerak. Qimirlamaslik kerak, gapirmaslik kerak, kulib yubormaslik kerak. Uzi yuzimdagi qotishni boshlayapti. Yaxshilab surib olib, hozir yotaman. Bu maskani jelatinni yotishdan oldin qilish kerak. Mana endi 15 minut turamiz bu maska bilan. 15 minut juda ham ko'p o'sha butirmayda bu maskani yuzim qurishni boshlab, qattiq tortishni boshlayapti. Ko'p o'tirmanglar, 15 minut yetarli. Shundoq quriganidan tezroq yuvib tashlanglar. Agar juda ham ko'p ushlasanglar, yuz tortishib, ajin qilib qo'yish mumkin yuzingizlar. O'shandan ehtiyot bo'linglar, obязательно. O'sha uzr, ruscha qo'shvardim. Ruscha qo'shmaslikka harakat qilaman, lekin tilim kelishmay qoyatdi. Uzr buning uchun ming bor. 3-4 ta tilni bilganlar juda ham meni yaxshi tushunishsa kerak deb o'ylayman. Har xil tillardan qo'shib-qo'shib, baribir qo'shilib ketadi, xohlasangiz, xohlamasangiz, o'shancha. Endi qilib ko'ringlar mana shu maskani. I 15 minut mana shunday qilib yotinglar, mana shunday. Gapirmaylar, hech qanaqa reaksiya bo'lmasin. Telefon qo'lib yotsanglar ham bo'ladi. Hozir 15 minutdan keyin qaytib kelaman. Mana qizlar, yuvdim hozir. 15 minut o'tdi. Endi face serum suramiz. Kimda agar serumi bo'lsa. Men yaqinda serumimni yiqitib qo'ydim. Ichida ozgina qoldi. Mayda yaxshi chiqsa yo'q, boshqa olaman yana. Yuzni lekin yaxshigina tortarkan haligi maska juda ham zo'r ham achishat qiladi, yuzni tozalaydi va men bu poralarni ham yoparkan. Agar haftada 2 marta qilib yursanglar har doim yaxshi rezultat bo'ladi ajinlar uchun. Agar faqat burunni o'ziga qilsanglar mana shu zonaga va mana bu zonaga kimmi chorni tochkasi mana shu zonalarda bo'lsa, faqat mana shu yerga qilishinglarni men tavsiya qilaman. Chunki yaxshigina poralarni yopar ekan. Lekin buni keyin yuvib tashlagandan keyin hech qanaqa krem surmaysizlar, faqat muz bilan mana shunday qilib ustidan nima deydi, abrabotis qilib yuborasizlar, surib muzni surtib yuborasizlar, muz yopadi yaxshigina. Hozir men увлажняющий ночной крем suryapman. Hozir pogoda kuz fasli bo'lgani uchun yuz baribir yoriladi. Дополнительный увлажняющий крем на увлажнять кылыш керек юзуна демокчи идим узур. Дополнительно юмшатыш керек кошумча. Шуна кылып сурып аласызлар ва шу билан ухлайсызлар. Бу маска хакыда мен якында эшиттим, жуда ҳам зур. Ёши каттарлар va qizlar
kimda ajin bo'lsa, o'shaga surishi mumkin. Любой возраст, faqat 18 yosh bo'lmasin. 20 yoshli qizlarda ham mana bu yerda kulishdan tushgan marshinkalar bo'lishi mumkin yoki juda ham ko'p mana bu peshonani tirishtirib mamda qilib yuradiganlarga mana shu tiga sursanglar bo'ladi. Faqat mana shu zonaga sursanglar ham bo'ladi. Ne obязательно mana bu ponusni surish shart emas, lekin obязательно mamda qilib yotish shart. Chunki yuzinglar yurganingizda mamda bu osilib turgan bo'ladi. Agar yotsanglar yuzni orqaga qarab suradin. Zo'r rezultat bo'ladi. Rangi juda ham yoqdi bu maska. Endi haftada 2 marta qilish kerak ekan bu maskani. Sizlarga rekomendatsiya qilaman. Bu hamma yuzlarga to'g'ri keladi. Kimni yuzi quruq, kimni yuzi kombinirovani, kimni yuzi yog'li, kimni yuzi normalni bo'ladi. Unga farqi yo'q. Quliboy yuzga to'g'ri keladi. Agar kokosovi yog'laring bo'lmasa, olivkovi yog' solishingiz mumkin. Lekin boshqa oddiy yog'lar umuman to'g'ri kelmaydi. Faqat kokosovi yog' bilan mana shu yog'. Ha, keyin uzum yog'i ham bo'ladi. Kostichkasidan qilingan bo'ladi, o'sha donakchalaridan qilingan bo'ladi. Yoki bo'lmasam bodom yog'i solsanglar ham bo'ladi. Avokado yog'i solsanglar ham bo'ladi. Любой yog', faqat oddiy biz semchiqa yog' ishlatamiz, o'shandan solsanglar bo'ldi. И сливочное масло уже нака сарьёк собственно было. А я масло любой торт делать, пока essential масло да было дел. Эфирное масло да нам тонкие медики маска. Не маска ген мучин ёк солда сабабы. Кумно удуден на куртуарады. Куртуарады сишкан дарежда. А я кургам усилен. Кумно куртуарады де. Бурбах xaladinga qo'yib qo'ysanglar tuxum sarig'ini qotishib qoladi bu kirib bo'lgan bo'lsanglar. O'shanaqa xususiyati bor. Buni yuzga ham sursanglar o'sha qurilgandan keyin u tortishib ketaveradi. U obязательно yuzni tortadi, lifting qiladi yuzni. Massa solishni o'sha yog' solishni sababi yog' ozgina yumshatadi shu jarayonni ozgina. Qadarajada ajin tushirib yuborishi mumkin. Shuning uchun obязательно yog' solish shart. Shuning uchun yog' soling. Asal esa qanaqadir vitaminlar anaqalari bor. Asal ham lekin antioksidant sifatida ishlaydi bu yerda. Xohlasanglar limon skvorsheli siqib yuborsanglar ham bo'ladi. Uni farqi yo'q. Kimdirni yuzi juda ham yog'li bo'lsa agar limon любой anaqa maskaga quruq yuzlar uchun deydimi yoki kombinirovani yuzlar uchun deydimi farqi yo'q. Любой maskaga o'sha nima deydi limonni ozgina siqib sovorsanglar nur ustiga alo nur bo'ladi chunki uning kislotasi bor. Kislota esa yog'li yuzlar uchun juda ham yaxshi, ayniqsa ugrisi bor yuzlarga yaxshi bo'ladi. Ugrini yo'qotadigan antioksidant